Azizlar, yaxshi kayfiyatda omon-omon dasturda davom etamiz. Studiyada hamon o'sha eski boshlovchilar Anvar Azimov hamda ismi sharifingiz Marfa Vasilyevna. To'g'ri. Hozir Sanatxon Ermatova. Hali o'zgarmadi? Yo'q. Yaxshi. Sanatxon, ko'rsatuv avvalida nima uchun sport haqida, aynan futbol haqida tortishganimizning sababini aytish fursati yetdi. Voy, ayta qoling. Ichimni qizdiryapsiz. Muddao nima o'zi? Muddao shundan iboratki, bugun mana shu go'zal studiyamizga, faizli mehmonxonamizga sevimli futbol sharhlovchilarimizning naqd ikkitasini, ya'ni ikki nafarini taklif qilganman. O, rostdan-a? Xo'sh, kimlar ekan ular? Hoy, yoqmay qolsin. Men faqat sizga variantlarni aytaman xolos. Ikkitasini, ortiqchasini chiqarib yuborasiz. Ha, bo'ldi, kelishdik. Xo'p, ayting-chi qani? Xo'sh, eshiting yaxshilab. Eldor Mustafoyev. Xo'p. Ibrohim Jiyanov, Ibrohim Ahmedov. Xo'p. Davron Fayziyev, Xayrulla Hamidov, Alisher Uzoqov, Murod Rizayev. Xo'p, hech ikkilanmasdan va o'ylanmasdan Alisher Uzoqovni chiqarib yuboraman, chunki u aktyor. A hozir futbol ham sharhlayapti. Yo'q, balki shunaqa bo'lishi mumkin, lekin baribir asl kasbi aktyorlik. Mabodo uni studiyamizga sport sharhlovchisi sifatida taklif etsak ham, menimcha o'zlari kelmasalar kerak. Xo'p, Ibrohim Ahmedovni ham chiqazib yuboraman, chunki ular yaqinda kelib ketganlar. Ha, ko'rsatuvga. Ko'rsatuvga. Murod Rizayev hamda Eldor Mustafoyevni to'g'risi tanimas ekanman. Mashhurlarni tanimas ekansiz? Endi sport dasturlarini va futbolni ham, boksni ham juda ham kam ko'raman. Eldor aka futbolchilarni ismini qoyilmaqom qilib aytish bo'yicha eng taniqlisi. Xo'p. Murod aka esa sharhlaganda, men Murod aka kechirsinlar, O'zbekiston terma jamoasi doim mag'lubiyatga uchraydi. Voy, Anvar. Haligi nima dedi? Kimdir yozib berdimi? Yoki yodlab oldingizmi? Nima deganingiz? Xuddi haligi futbolshunoslardek to'lib toshib ta'rif berishingizni qarang-da. Men o'zim bilaman bularni hammasini. Xo'p, menimchachi Davron Fayziyev bilan Xayrulla Hamidov dasturimizga tashrif buyursalar kerak-ov. Chunki bugungi kunda ular ham taniqlisi, ham sevimlisi desam xato qilmagan bo'laman. Ey yashang, bashoratchi bo'lib keting. Topdimmi? To'g'ri topdingiz. Qoningizda bormi deyman, folbinlik, bashoratchilik. Buning qirralari ham bor ekan. Yashang. Demak, azizlar, kutib oling omon-omon maydonida taniqli va sevimli, shu bilan birga iqtidorli, iste'dodli, o'z ishining mohir ustalari, ajoyib hamkasblarimiz, futbol sharhlovchilari Xayrulla Hamidov hamda Davron Fayziyevlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar deymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Kun xayrli bo'lsin. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Biz ham Navruz yaqinlashib kelayotgan bahor ayyomi muborak bo'lsin. Sizlarga ham. Ilk savolim har ikkalangizga, nimaga aynan sport sharhlovchiligi yo'nalishini tanlagansizlar? Kimga nima sabab bo'lgan? Sport sharhlovchiligini tanlaganmiz, o'zim uchun javob beradigan bo'lsam, sport sharhlovchiligini emas, balki sport jurnalistikasini avvalambor tanlaganmiz. O'sha universitetda o'qib yurgan paytlarimiz O'zbekiston futboli gazetasida ishlardim. Birinchi gazetadan chiqqanmiz. O'sha musahhih bo'lib faoliyat yuritganman, keyinchalik qiziqib maqolalar yozganman va keyin Yoshlar telekanaliga chaqirilganimdan keyin, 1-2 yildan keyin futbol sharhlovchiligiga o'ziga chaqirgan va sekin-sekin boshlaganmiz. Hammada bu har xil kechadi-yu bu jarayon, lekin menda asosan jurnalistikadan keyingi jurnalistikaning ichidagi-yu aslida, lekin boshqa tomondan qiziqish keyinchalik sharhlovchilikka aylanib ketgan. Sizda-chi, Davron? Menda o'zi boshidan sharhlovchilikka qiziqish bo'lgan-ku, lekin dastavval juda oson ko'ringan, birdan borib sharhlovchilik qilsam kerak degan xayol bilan televideniyaga borib, shu bilan kamida 1 yil davomida boshqa janrlarda o'zimni sinab ko'rib, ya'ni informatsion dasturlar, har xil dasturlarda o'zimni sinab ko'rib, tajribamni oshirib, keyin juftlikda ustozlar bilan sekin-sekin boshlab, ana undan keyin orada yana 1 yil o'tdi. Individual alohida sharhlovchi sifatida bir sal bo'lsa ham shakllanishimga 2 yil vaqt ketdi. Lekin niyat, birinchi navbatdagi niyat o'sha sharhlovchilik bo'lgani uchun menda qaysidir ma'noda o'sha boshidanoq reja bor edi. Shunday reja bor edi. Tasodifan kelib qolganim yo'q demoqchiman. Va sport jurnalistikasi emas-ku aynan sharhlovchilik edi tanlovim, keyinchalik sport jurnalistikasi sohasi orqali kirib borilishini inobatga olgan holda
спорт журналистикасы оркали, мана шу эшиклар очилган. Сизнинча шарлоучу универсал бўлгани яхшими ёки бирор бир спорт турига ихтисослашган яхши? Менимча икколаси ҳам керак. Ва икколасини кераклиги қайси маънода? Икколасини эплей оладиган одам бўлиш керакди. Мисол учун универсал бўлиш учун универсал дегани ҳамма шарҳга кириши универсаллиги эмас, ҳамма спорт турларига кириб туриб ana shu yerda maromiga yetkazib sharhlash bu universallik hisoblanadi. Futbolda ham universal futbolchi bor. Hamma chiziqqa qo'yib ko'rishadi, qayerda kemtiklik bo'lsa, o'sha yerni to'ldiradi. Unaqa futbolchilar kam bo'ladi o'z dunyoda. Chunki asosan qaysidir oyog'ida yaxshiroq o'ynaydi, bir oyog'ida yaxshi o'ynamasligi mumkin. Sharhlovchilikda ham shunaqa, shuning uchun bizda universal sharhlovchilar ham bor va faqatgina birgina sport turini sharhlaydigan sharhlovchilar ham yetarlicha. Men masalan uchun o'zim futboldan boshqa narsani sharhlamaganman. Chunki futboldan boshqa sport turini baribir yaxshi bilmayman deb hisoblayman. Ya'ni muxlislari o'sha sport turini yaxshi biladigan muxlislari xato topadigan yoki umuman terminlarni tushunmaydigan darajada sharhlagandan ko'ra sharhlamagani ma'qul deganman. Chunki futboldan boshqa sport turini o'zi to'g'risi ham uchun qiziqmayman. Ochiqcha hali sizga futbol yaqin. Futbol, ha, futbol haligi mashhur satrda aytilgandek, birinchi muhabbatim va qolgan bo'lishi bilan. Boshqalarda unaqa emas, chunki inson har xilda endi. To'g'ri. Qiziqishlar har xil. Meni talabimni boshqa odamga qo'yib bo'lmaydi. Masalan, davlatgan o'zlari universal bo'lganlar va universal bo'lib ham o'sha sport turini muntazam o'rganardilar, bilardilar, ichida yashardilar. Masalan, olimpiada o'yinlarini muntazam kuzatadigan sharhlovchilar bor. Ular endi sharhlasa bo'ladi, lekin kuzatmaydigan odam, futboldan bosh chiqmaydigan odam endi to'g'risi boshqa narsaga aralashmagani ham ma'qul. Mana bitta universallardan bittasi. Qo'shilaman shu fikrga, lekin mutlaqo universallar yo'q aslida. Chunki sport turlari juda ham ko'p, ularni hammasini qamrab olish imkoni ham yo'q. Mutlaqo bo'lmaydi-yu. Universal deganda asosan 3-4 ta sport turini o'zi mutaxassis darajasi, muxlis darajasi emasmi, mutaxassis darajasida nimadir muxlisga bera oladigan darajada sharhlay oladiganlarni odatda shunaqa universal sharhlovchi deyishadi. Menda ham o'zimga yarasha chegara bor. Deylik, 4 ta asosiy yo'nalishim bor. Bundan chetga chiqmayman. Chetga bo'lgan faoliyatimni ma'lum bir qismida o'sha olimpiya o'yinlarida sharhlovchilar yetishmagan. Tabiiy ravishda juda ko'p sport turi sutkasiga 15-16 soatlab jonli efirlar bo'lgan. O'sha vaziyatda majburan qaysidir sport turiga juda qattiq tayyorlangan holda sharhlashga to'g'ri kelgan, buni yashirib o'tirmayman. Ammo o'zimga tanlov qo'yib berilsa, deylik, 3-tadan oshirmayman. Ya'ni o'sha boks va shunga o'xshagan jangovar sport turlari, futbol hamda o'sha Formula 1 sport turini ham o'sha sharhlaganman o'z vaqtida boshida sport kanalida endi paydo bo'lgan paytda o'shandan oshirmagan bo'lardim. O'shani o'zi menimcha yetarli, juda ko'p aytirib yuborish ham to'g'ri emas. Muxlislar juda ham sezgir bo'lishadi. Ayniqsa sport muxlislari juda sezgir. Shuni efirni boshlab ozgina 10 daqiqa sharhlaganingizdan keyin siz qanchalik darajada bilimingiz bor, darrov bilib olishadi. To'g'ri. Bugun endi tan olib aytish kerak, kechagi muxlis bilan, kechagi tomoshabin bilan bugungi tomoshabinni farqi yer bilan osmoncha degan gaplarni ko'p eshitamiz, gapiramiz. Bugun mana shu futbol ko'rayotganlar orasida, muxlislar orasida shunday muxlislar borki, futbol mutaxassisidek bir tahlil qiladigan, buni bo'lganda, bu o'yinchi bo'lganda bunaqa qilardi, buni noto'g'ri qo'yibdi, hakam qarori bunaqa deb bemalol nima deydi, sharhlovchi bilan birga tahlilga kirishadigan, mulohaza qilishga nima deydi, o'quv bor bo'lgan muxlislar juda ham ko'pda. Bu sharhlovchilarimizni qo'rqitadimi yoki ularga yordam beradimi? Ham plus ham minus tomoni ham bor. Buni yaxshi tomoni albatta odam izlanadi ko'proq va hozirgi misol uchun eski sharhlovchilar aytishadi, hozirgilarga osonroq deyishadi. Shu bilan birgalikda qiyin tomoni ham bordi. Hozir muxlislar bilmaydigan narsani topish juda ham qiyin. Ya'ni va muxlislarni qiziqtirish, muxlislarni lol qoldirish hozir oldingiga qaraganda qiyinroq. Chunki u ham ma'lumotlarni ko'p biladi. Shu bilan birgalikda internet yordamida sharhlash oldingiga qaraganda juda oson. To'g'risi ham, ya'ni sharhlovchi sifatida aytaman, oldingi davrni ham ko'rganman. Oldinlari asosan gazetalardan foydalanib, maksimal yodlash qobiliyati bilangina sharhlashimiz mumkin edi.
Çünkü o'sha paytni o'zida yangi ma'lumotlarni topish qiyin. Keyin internet chiqdi, ijtimoiy tarmoqlardan oldi. Sekin-sekin ma'lumotlar olinishi boshlandi. Demoqchimanki, ikki davrning yaxshi hamda yomon tomonlari bor. Hozirgi sharhlovchilar bu narsani his qilib sharhlashayotgani turgan gap endi. Ya'ni u davr bilan xulosa qilishimiz noto'g'ri, bu davrga moslashishga to'g'ri keladi. To'g'ri. Sharhning yuzakiligi yo'qqa chiqdi hozirgi kunda. Yuzaki yondosh bo'lmaydi. Sizdagi bor resurslar har qaysi bir maktab o'quvchisida ham bor. Qo'lida telefoni bor, uyda ota-onasining kompyuteri bor. Siz aytayotgan hamma ma'lumotlarga u ham ega. Siz o'tirib sharhlab onlayn o'qib o'tirgan narsangizni u ham o'tirib onlayn o'qib o'tiradi. Siz uni aytmasangiz, u o'zi uchun qayd etib qo'yadi. Bu gapirmadi shu narsa. Ya'ni yuzaki sharhlovchi, yuzaki yondoshadigan sharhlovchi o'z-o'zidan muxlislar e'tiboridan chetda qoladi. Shu bo'yicha savolingiz to'g'ri qo'yildiki, rostdan ham mas'uliyati oshdi va agar jiddiy professional yondoshilmaydigan bo'lsa, bu sharhlovchi tanqid ostida qolib ketadi. Xayrli aka, Davron aka, menimcha futbol haqida hozir gaplashyapmiz-da, futbol bir jiddiylik bilan mulohaza qiladigan sport turi emas. Bemalol ochilib, kayfiyatimizni ko'tarib gaplashishimiz ham mumkin. To'g'risida endi. Bu omon-omon dastur, ertalabki dastur, kayfiyatni ko'taramiz. Shuning uchun biz sharhda bemalol, sharhda emin erkin bemalol gaplashamiz. Sharhga jiddiy yondashamiz. Bu siyosiylar ko'rsatuv deb o'ylabmiz. Futbolda ham, sharhlovchilikda ham bilamiz, ehtiros bor. Mana Yevropa davlatlarida, hatto arab mamlakatlaridagi sport sharhlovchilarini eshitib qolamiz-da ba'zida. Shunaqa sharhlaydi, ruslar, baqirib, gol bo'lganda kerak bo'lsa 2 daqiqa ham gol deb cho'zib turishlari mumkin. Bu o'sha sportni bo'ya futbol bilan yashayotganida. Xayrulla Hamidovda o'sha ehtiros bor. To'g'rimi Xayrulla aka? Futbol sharhlayotganingizda sizda ehtiros, hayajonlanish, haligi gol kiritsa u xuddi o'zingiz gol kiritgandek shunaqa bir emotsiyani olaman-da men o'zim eshitsam. Azaldan shundaymisiz yo yillar davomida kimgadir taqlid qilibmi, kimgadir havas qilibmi? Endi o'zi misol uchun sharhlovchilarni ham hali vizitni kartochkasi deydi. Har bir sharhlovchini o'ziga yarasha uslubi bo'lgandek, o'ziga yarasha yutuqli va kamchilik tomoni bo'ladi. Iloji yo'q misol uchun. Hattoki o'sha o'lchanadigan va ko'pincha taqqoslanadigan rus sharhlovchiligida ham ma'lumotga ko'p suyanadigan sharhlovchilar bor. Tahlilni juda chuqur olib boradigan mutaxassis darajasiga chiqqan sharhlovchilar bor va ko'pincha uloqni ehtirosli sharhlovchilar olib ketadi. Tahlili kuchli bo'lmasa ham. Men o'zim bunchalik juda ehtirosli sharhlovchi deb bilmayman o'zi aslida. Sababi yurtimizdagi. Balki men siz aytyapsiz shunaqa bo'lsa kerak-ku. Bu endi golli vaziyatlarda o'sha paytda ajralib chiqib qolishi mumkin va asosan hozir ijtimoiy tarmoqlarda golli vaziyatlar tarqaydi-yu. Mana shu bilan o'lchashadi va arablarni aytib o'tdingiz boya, ispanlarni aytib o'tdingiz. Ularni ham asosan bizda tarqagani, eshitganimiz ko'proq videolari tarqagan o'yinlarni ko'radigan bo'lsak, butun o'yin emasdi. Ichida o'sha golli vaziyatlari tomog'i bo'g'ilib qolgani. Bizda ham shunaqa o'yinlar bo'ladi. Masalan, uchun O'zbekiston terma jamoasi o'ynasa, Paxtakor kubok, masalan, uchun Osiyo Chempionlar Ligasida o'ynaydigan bo'lsa, iloji yo'q muxlis bo'lib sharhlanadi va muxlis bo'lib sharhlanganda bunga ruxsat bor. Lekin Yevropaning ikki jamoasi o'ynayotgan paytida bittasiga agar ehtirosni bir 100% ishlatib yuborgan bo'lsangiz, ikkinchisiga ham ishlatishingizga to'g'ri keladiki, biroz xolis bo'lish uchun, neutral bo'lish uchun muxlislar xafa bo'lmasliklar uchun shu tomonlarni hisobga olamiz. Hammasini ehtirosni ham, ovozni ham, bilimni ham hali foizlarga bo'lib chiqadigan bo'lsak, 20%dan bo'lsa, 5 ta narsani 100%ga aylantirsa to'g'ri bo'ladi, me'yor bo'ladi va yaxshi sharhlovchiga aylanishi mumkin. Lekin faqatgina bittasi bilan tirishlik qilib bo'lmaydi. Faqatgina ovoz zo'r bo'lib turib iloji yo'q yoki faqatgina bilim bilan ovoz yo'q, ehtiros yo'q deb o'tirsa qiziqarli bo'lmasligi mumkin. Hammasini me'yor olish shuning uchun qiyin deyapman. Shuning uchun bu narsalarni nafaqat muxlislarning o'rtasida balansni ushlab turish yoki o'zini sohasidagi nozik jihatlarni ham balansini ushlab turish va bu jonli efirda futbol ketayotgan paytda amalga oshirish talab etiladi. Shuning uchun qiyin.
qiyinligini tushuntirmoqchiman. Ehtiroz bo'lgani ham yaxshi aslida. Yo, bo'ladi. Ehtiroz bo'ladigan joy bor. Masalan, arablarga aytyapsiz, lekin ularni ehtirosi ularga mosdi. Janubiy Amerikaniki umuman oshib ketadi haddan. Ular menimcha millat shunaqa. Millat to'g'ri qabul qiladi. Bizda agar arabcha sharhlaydigan bo'lsak yoki o'sha ispanlarga o'xshab turib, ayniqsa Braziliya sharhlovchisi bor bitta. Vafot etib ketdi shekilli. Unaqa sharhlaydigan bo'lsa, bu kasal deb to'g'ri sharxonadan shifoxonaga borishadi. To'g'risi, muxlislar ham qabul qila olmaydi. Hozir qabul qiladi deb o'ylayapsiz, lekin g'alat tuyulishi mumkin. Ham mendagi ham tegib qolsa kerak, ha deb. Tasavvur 90 daqiqa kimdir baqirib tursa, tepib. Chunki hozir juda ko'p so'raydigan muxlislarga qaraydigan bo'lsangiz, sharhga xalaqit bermaydigan sharhni talab qilishyapti. Ko'pi e'tibor. Chunki bilasizmi, o'yin ko'rgisi keladi. Uyda xotirjam tomosha qilayotgan paytda hakamga o'xshaydi-da. Yaxshi hakam sezilmasligi kerak, ba'zan sharhlovchi ham sezilmasligi kerak. Ya'ni xalaqit berib qo'ymaslik kerak. Me'yor bo'lish kerak. Ha, lekin golli vaziyatda, xavfli vaziyatlar uyushtirilayotganda menimcha hammani o'ziga yarasha emotsiyasi bor. Hammani har xil emotsiyasi bor va har xillik bo'lgani yaxshi, bir xil qolibdi bo'lmasa ham to'g'ri. Xayrlikka bir qarashda siz juda jiddiysiz-da. Opiq insonsiz-da. Ikkinchi qarashdachi? Ha, ikkinchi qarashda. Yana bitta qarangchi. Yo'q, mana ikkinchi qarashda ko'ngli ochiq, ro'mida xushmuomala, yaxshi inson. O'zlari aslida ham shunday insonlar-da. To'g'ri. Lekin hamkasblaringiz, yaqinlaringizning fikriga ko'ra biror marotaba qahqah otib bir xandon va kulganingizni ko'rishmagan ekan-da. Yoki kuldirish olmagandirdi sizni. Hozir biz ko'rganmiz. Ha, ko'rgan. Ko'rganmiz. Endi o'zi xarakter deydi-yu odamni. Har xil bo'ladi. Misol uchun ko'p yumor ishlatadi. O'zi ko'p hazilkashman aslida. Ha, hazilkash. Hazil mutoyibligi yaxshi. Ay, ancha buncha. Latifalarim aytib beraman sizga. Bitta aytamizmi? Deganim, o'sha vaziyatdan kelib chiqib, sharhda ham ko'p ishlatamiz-ku, yumorlardan foydalaniladi. Radiodagi efirimizda ancha xushchaqchaqmiz. Lekin rostdan ham qahqah otib kulmayman. Yig'ida kulib turaveraman. Men bu xarakterdan bo'lsa kerak. Hozir so'rasangiz ham qahqaha otib kulib bera olmayman. Yo'q, boshlanishi yomon emas. Futbol bilan bog'liq biror bir askiya deymizmi, latifa. Lekin qiziqarli voqealarmi? Bormi shunaqa? Ot sportini nisbatan bilardim, chunki o'zim ham borib, ozgina otda uchishni yaxshi ko'rardim. Nisbatan sharhlay olardim. Shunda jonli efir uzilmasdi. Sport turi ma'lum bir, deylik, tennis tugadi, ketidan ot sporti boshlanardi. Orada 1 minut ichida haligi ot sportini rolik ot sportini ham emas, olimpiadani roligi ketgan paytda bizni sharhlovchilar bitamiz kirib, bitamiz chiqib ketardi. O'sha payt shunaqa bo'ldiki, ot sporti deyishdi. Man tayyorlanib, 2-3 varo informatsiya oldim, jonli efir. Shunaqa kirdim, o'tirdim, yonimdagi chiqib ketayotgan sharhlovchi qog'ozlarni shuni yig'ishtirayotgan joyida olimpiadani haligi stadionlarni ko'rsatadi-yu, birinchi adresni kadr deymiz-ku televideniya tilida. O'sha adresini ko'rsatayotgan sharhni boshlashga boshlab qo'ydim. Assalomu alaykum, London olimpiadasi hozir sizning e'tiboringizga navbatdagi sport turi bo'yicha musobaqa namoyish etiladi deb shuni o'sha adresni kadr tugadi-yamki, noq qarasam qum ustida kalta, shortik, mayka kiyayotgan erkaklar. U ot sporti emasdi, aniq. Ot sporti boshqacharoq kiyinadi-yu. Aniq boshqacha kiyinadi. Ot sporti boshlandi-da, xullas. Informatsiya yo'q umuman. Noq qarayman, yonimga sherigim chiqib ketayotgan yo'q, qo'lidan shundan ushladi. To'xtadi. Shuna mikrofon nima sport turi bu dedi. Yonimda qarab, plyaj voleybol dedi. Plyaj voleybol dedi, chiqib ketdi. Endi men u plyaj so'zini tarjimasi xayolim kelmayapti-da. U plyaj voleybol deb ketdi. Men jonli efirdaman. Shu sohil so'zini esimdan chiqarib qo'ydim deb. Oxiri voleybol deb turib, bu qumda o'ynaladigan voleybol bir amallab shu sohil so'zini eslab, u yog'iga hayotimda bironta o'yinini ko'rmagan sport turini taxminan bir 10 daqiqacha shaxlab kelib bo'ldi dedim. Shu bilan buni to'xtatinglar. Yaxshi, parallel boshqa turnir boshlanib qoldi. Shu bilan ot sport shaxlanmadi, plyaj voleybol bo'lib ketdi. Kasbimizda mana shunaqa qiziqarli, kulguli voqealar juda ko'p. Azizlar, bizdan uzoqlashmang, chunki oldinda ikki mashhur sharhlovchining Real, Barsa, Messi, Ronaldoga oid javoblarni birgalikda eshitamiz. Eng qiziqlari hali oldinda. Hozir esa suhbatimizni shu joyda to'xtatib turamiz. Oldinda bizni kayfiyatimizni ko'taradigan kulgich sahifasi kutib turibdi. Kelinglar birgalikda ko'rib kulishamiz.
Men qarang, o'rta bemor? Ha. Mana siz bizning ruhiy shifoxonamizda ikkarim oydan beri davolanyapsiz-da. Ha. Hammani kuzatib yuribman. Xo'p, shuning ichida sizni ham ko'p kuzatdim-da. Ha. Nima qadir? Hammani qarindosh urug'lari ko'rgani kelishyapti-da. Sizniki kelishmayapti. Nimaga? Ha? Nima, sizni qarindoshlaringiz yo'qmi? Sizni hech kim nima xabar olib, ko'rgani ham kelmayapti. Bitta o'zmisiz deyman-a? Hech kimingiz yo'qmi? Yo'q, qarindoshlarim juda ham ko'p. Sababi ular men bilan shu shifoxonada davolanishyapti. Qara xotin? Ha, dadasi. Ana aytgan do'tiringga bordingmi? Ha, bordim. Nima deydi u? Shu doktor aytadi, kasal bo'lib qopsan, juda og'ir kasal bo'lib qopsan edi. Tuzalishing uchun eringga ayt. Shu 8 martga bayramlik qilib, shu Dubaymi, Turkiyaga ham aylantirib kelsin dedim, ha, dadasi. O'shanda tuzalib ketar ekanman. Yo'g'i? А бопты, бопты. Дадасы, айландырган оборасы. Башка доктырган оборамы? Тэч халдым я. Не уйдем, кубай. Манге харин, кошни джан? Хала, бей. Сізді қыз егзекләріз бар деп ештігенді. Ха, бар. Хош, улан ажырат шықиынмасымы? Неге, жүдей амасан. Qanaqa bajaratasiz? Ha, holidan farqlab olaman. Qarang, ularni qaysi birida holi bor? Voy, mana, masalan, sariq sochli Fatima qizimni qo'lini mana bu yerda holi bor. Qora sochli Zuhra qizimni esa holi yo'q. Ha, shundan farqlab olaman. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Sizlar yaxshimi? Ha. Rahmat. Nima siz ham? Shu shifoxonaga keldingizmi o'zi ko'rsatgani? Ha. Nima bo'ldi? Jigarim og'riyapti. Ha, o'tib ketadi. Yaxshi ketasiz, hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Rahmat. Sizga nima qildi? Nima bo'ldi? Ha? Ha, biz ham shu ozgina. Ha. Asabimiz chatoqiga. Sariga jahlimiz chiqib ketadi. O'zimiz tutolmaymiz. Shu uchun doktorga kelib, uchrashib o'tib, talasiga hayronmandi. Nimaga? Hali doktor xonasidan chiqib keldi. Xonasida odamni sikletib turgan ekan. Yo'g'i? Odamni sikletib turgan ekan. Shuni nimaga qo'yib qo'ydi ekan, shu sikletini? Siz bilmaysizmi? Tushunmadim lekin nimaga skeletni qo'yib qo'yibdi. Manimcha, doktori birinchi bemori bo'lsa kerak yo'q. Flash X sakchilardan super aksiya. Spark avtomobilini yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Bir necha kundan beri qabziyatdan azob chekyapman, aylaning. Pikalax, qabziyatda shifokor maslahatini oling. Pikalax, tomchi va tabletka ko'rinishida ichni yengil yumshatuvchi vosita. Pikalax og'riqlarsiz ichak faoliyatini yaxshilaydi. Tunda qabul qilib, tongda yengillashasiz. Pikalax, qabziyatda yengil yechim. You got that smile. Yo'talga qarshi chora bormi? Albatta bor. Yo'taldan xalos bo'lishingizga yordam beradi. VF Check System.
Azizlar, bu omon-omon dasturi va bizning bugungi mehmonlarimiz taniqli va sevimli futbol sharhlovchilari Xayrullo Hamidov, Davron Fayziyevlar. Umid qilaman, zerikib qolmayapsizlar. Xandon otib kuldik-ku. Yaxshi, kayfiyatimiz yaxshi, ko'rsatmasin. Davom etamiz-a. Ana endi biz sizlarga o'sha blitz savollarni tayyorlab qo'yganmiz. Imkon darajasida tez-tez javob berishga harakat qilishlaringiz kerak. Tayyormisizlar? Savollar umumiy, javobni esa navbat bilan beraveramiz. Boshladik. E'tiborli bo'linglar aziz teletomoshabinlar. Juda ham qiziq bo'ladi. Birinchi savolim, qaysi biri zavqliroq? Futbol, boks yoki hokkey? Futbol. O'zbekiston futbol termasiga qay biri qaytishini xohlamaysiz? Babayan, Kuper yoki Qosimov? Babayan. Kuper mos tushmadi. Davron Kabulovga terma jamoani ishonsa bo'ladimi? Yo'q. Jiddiy aytganda yo'q. Yo'q. O'zbekiston Superligasida bu yil Paxtakorga kim raqobat qiladi? Navbahor, Bunyodkor yoki Nasaf? Navbahor nisbatan. Nasaf. Paxtakor, Navbahor. Bu yilgi o'yin adolatli bo'lganmidi? Bilmadim. Javob aytishingiz kerak, ha yoki yo'q. Endi hakam jazolangandan kelib chiqadigan bo'lsak, juda ham adolatli bo'lgan deya olmayman. Qo'shilaman. Javob bitta. O'zbekiston termasi qachon jahon chempionatiga chiqa oladi? Eng mashhur savol. Har doim kelayotgan jahon chempionatidan umid qilamiz. 2022 yil, xudo xolasa. Chiqamiz 2022. Kim kuchliroq? O'zbekiston terma jamoasimi yoki koronavirusmi? Hozircha koronavirus. O'zbekiston yengib o'tamiz, xudo xolasa. Xudo xohlasa. Kim kuchliroq, Ispaniya yoki Italiya termasi? Ispaniya. Kim kuchliroq, Real yoki Barsa? Yaqinda bildik-ku. 2 kun hisobda Real yutgandan keyin hozircha Real, lekin turnir jadvalida Barselona oldinda. Xo'sh, davom etaman. Javobim yo'q. Javobingiz yo'q. Yo, javob bersiz kerak. Endi o'zaro o'yindan kelib chiqsak, mayli, Real yutdi, Real. Xo'p, yana bitta savol. Kim kuchliroq? Messi yoki Ronaldo? Messi. Ya, bunga aniq javobim yo'q, to'g'risi. O'zim uchun ham hal qilmaganman hali. Nega endi? Ko'p gaplashsiz-ku. Messining imkoniyatlari, Ronaldoning imkoniyatlari haqida sharhlarda. Menga Ronaldo ko'proq yoqadi, lekin Messi undan zo'r. Kuchliroq. Ronaldoni hurmat qilasiz? Ronaldoga qoyil qolaman. Inson sifatida ustida ishlagani boshqasi. Mana shunday javob yo'q. Birinchi savol tez-tez javob bersangiz kerak. Yo'q, javob yo'q. Javob yo'q ekan, Davron Fayziyevda. Xo'p, kim kuchliroq, Zidan yoki Gvardiola? Gvardiola. Murabbiy sifatida Gvardiola. Qaysi chempionat kuchli, Ispaniya yoki Angliya? Angliya. Xo'sh. Mavsum yakunida sizga nima kutilmagan bo'lar edi? Liverpulning chempion bo'la olmasligimi yoki O'zbekistonning saralashning keyingi bosqichiga chiqa olmasligimi? Liverpulni chempion bo'la olmasligi umuman qiyin. Chempion bo'la olmasligi endi fantastik ikkinchi bo'limda dedi. Kutilmagan bo'lar. Albatta. Xuddi shunaqa. Qayerda gonorar ko'proq? Sportdami yoki UzReportdami? Deyarli teng. Teng. MyFiveda bo'lsa kerak. MyFiveda ko'p. Davron aka? Ayni vaqtda menimcha Futbol TV'da. O'sha UzReport, Futbol TV bitta baribir. Endi mehnatga bog'ladi. Albatta, ishlagan tishlaydi. Qaysi mashhur futbolchi bilan nonushta qilgan bo'lardingiz? Blitz intervyu mu? Ikkitadan bitta yo'qmas. Yo'q, bunaqasi. Bajo bilan. Roberto Bajo bilan. Raul bilan. Qaysi hamkasbingiz bilan o'yinni birga sharhlamagan bo'lardingiz? Diyor Imomxo'jayev, Zohid Karimov, Mirzahakim To'xtamirzayev. Endi men javob bermayman bunga. Yo'q, javob bersiz kerak edi. Mirzahakim aka bilan sharhlamagan bo'lardim, chunki birinchidan ustoz sharhlovchi. Baribir soyalarda qolib ketaman deb o'ylayman. Shu e'tibor bilan.
شنو خواند نه؟ سیزی. هر بازی بیکچلیگ میزگی بارم زد بیا. کتکاردم. سیزی که یا کدیگن این یخشی یا کدیگن این یخشی فوتبال استادیونه. یا کدیگن اولد ترافورد. آلیانس آرینا. ممکن بود گیان ده کایسی یاشینگیزگی کایت پالش نیستردیم. شو خازر گیاهش می‌ده دامیت خخلر دم خخلر یهشش دم تخمینه 15 14 خان تشویش کم راه بگم ده اسم رلیک پایتلر جیم اس میلم شون خخلر بودم کنین کایس کسی نیاش کورسیس تان اکشام یارم تون یارم تون یارم تون شرق بوده شرق بود ایجاد خلاص زیاد دارم اکشام اکشام Oyuncu sıfatı da futbolda kaysa ampulada oynayışını yaptırız. Hücumda. Hücumcu. Playmaker. Playmaker. Errahmat. Kızıkarlı savurlar ki kızıkarlı cevaplar aldık. Doğrusu. Fütülmeyen cevaplar bu arada. Katta rahmat. Hayırlı ki bulamız siz ne fakat futbolge başka yaşa bir kızık işiniz var. Belki şiiriyat niyem, adabiyat niyem, cüdeyaş korasız. Eğer imkan bulsa bana bahar geldi, Navruz yakın. Biz çoğalık satırlarımızdan işsizsek. Adam özünü şiirini yotlaş kıyındı. Çünkü doğruluğu yürüz, başka kılız. Yani mükemmel şairler, benimce özlerinde şiirler mükemmel yazılgenliği için yot bilisi gereği. Bize de yani mükemmelliği yok. Böyle havaskar şair emmesimiz. Acaba lazım topsiyle telefonla okuyorum ben de. Bazı telefon hemen cahide kutuları yapıyor bizi şarkıda yani başka da. İşten. Umurum beyanı. Umurum mı çüntür belediğin şiirde. Sıraq yürüb bədənlərimdə, bu bağgəmi keç gəlib qaldım, xalavətki qarq dəmlərimdə, muhabbətki duç gəlib qaldım, qorub bağı otluq cilasın, taşt qalbən fəryadı axı, yürəgimnin taşdi qaləsin, pərçələdi fatıq nikahı, sevgi tuttu qolumdə qaləm, yanıq bəytlər qüylə kətdi, tolub qalgən ikən mə ələm qağaz üzrə yaylə kətdi, dostum qılıb aldım arzunu, məhrəmədi küldü tiləgim, tərk eylədi özgə məvzunu, muhabbətki əsir yürəgim, Endi mening taqdirim ayon bir nigohning qismatidaman azizlarim o'shandan buyon muhabbatning xizmatidaman. Rahmat. Qisqaroq she'r o'qib qo'ydim. Ana endi bir a'lo kayfiyatda sizlarni jismoniy mashqlarga taklif etamiz. Oldinda juda qiziqarli shartlarimiz bor. Aynan Xayrulla Hamidov va Davron Fayziyevlar uchun bu shartlarga o'tishdan oldin navbatni hozir dasturimizda balli kalla sahifasiga beramizda. Ondan so'ng ana shu shartlarni bajarishni boshlaymiz. Shunday ekan uzoqlashib ketmang. Omon-omonda navbat balli kalla sahifasiga. Marhamat. Balli kalla, balli salla, balli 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 kalla. Hammaga salom. Sizlar bilan yana balli kalla sahifasi. Bugun biz bekalarimizga antiqa buyumlar yasashni o'rgatamiz va o'rganamiz. Demak, biz boshladik. Bekalarimiz aksariyat hollarda tuxum qutilarini keraksiz deya tashlab yuborishadi. Aslida esa undan ko'plab kerakli buyumlar yasash yoki biror jihozni bezatishda foydalanish mumkin. Masalan, ko'zguni dekorativ buyumga aylantirishda ham u eng yaxshi vosita sanaladi. Sement qorishmasi hamda tuxum qutisi. Bu ikkisidan nima yasash mumkin deysizmi? Biz bugun undan xona gullari uchun o'zgacha ko'rinishdagi tuvakni yasaymiz. Antiqa sumkalarni faqat do'kondan xarid qilish mumkin deb o'ylasangiz, adashasiz. Chunki oddiy tuxum qutisiga ozgina ishlov berish orqali ham undan noodatiy sumka yasash mumkin.
Jomadoningizning yo'qligi do'stlaringiz bilan qilinajak sayohatni bekor qilishingizga aslo sabab bo'la olmaydi. Sababi uy sharoitida ham uni plastik idishdan bir zumda yasab olsa bo'ladi. Hayotimizda asqotadigan ana shunday qulayliklarni o'ylab topganlarga balli kalla deymiz. Bizni kuzatishda davom eting va hayotingizga yangilik hamda yengillik olib keling. Balli kalla, balli salla, balli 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 kalla. Azizlar, demak biz Omonamonda davom etamiz. Bizning suhbatdoshlarimiz, mehmonlarimiz Xayrullo Hamidov, Davron Fayziyevlar. Endi voy deysizlarmi, dod deysizlarmi, navbatdagi mashqlarni bajarishingizlar kerak bo'ladi. Ozgina urintirib qo'yamiz, oldindan uzr so'raymiz. Ko'rib turganingizdek, mana bu 4 qavatli bizning darvozamiz. Bunaqa darvoza futbolda yo'q umuman, 4 qavat. Bunaqa darvoza bo'lganda allaqachon O'zbekiston chempion bo'lgan bo'lardi. To'g'rimi, Xayrullo aka? Shart shundan iboratki, 3tadan imkoniyat beriladi. Shu imkoniyatga qarab tepib o'sha ball yig'ishingiz kerak. Birinchi qavatga agar gol ura olsangiz, 1 ball, ikkinchisi tabiiyki 2, uchinchisi 3, to'rtinchisi 4 ball belgilanadi. Tepadan o'tkazsak. Tepadan o'tkazsangiz 10 ball. Mana sizga shuning imkon. Biz o'sha qulayroqga. O'sha qulayroqga. Tepasi. Bunisi adolatliroq bo'ladi. Faqat chiroqlarga javob beraman. Ha, shuni aytyapman-da. Texnik imkoniyatlarimizni bir hisobga olgan holda, demak, bu shartni boshlasak bo'ladi mana. Men hakam bo'lib turaman. Agar orasida qolsa-chi? Orasida qolsa-mi? Yo'q, orasida qolmaydi. Ha, o'tish kerak. O'tish kerak. O'zi orasida qoldirish eng qiyin bo'lsa kerak. Ha, eng qiyini shu. Buni ham o'ylab ko'rishimiz kerak. Keyingi o'yinlarimiz albatta o'ylab ko'ramiz. Kimdan boshlaymiz mana? Xayrullo aka, yaxshi, boya Davron bilamiz, yaxshi futbol o'ynayman dedi. Hujumchi pas berib turasan. Pas beradi bir bo'ydi. Pas berib qasidan boshlab yuboraylik. Boshladik. Masofa farqi yo'q, yaqin, uzoq. Oh, birinchi imkon to'p darvoza ustiga keldi. Birinchi imkon bo'lmadi. Oh! Uchinchisidan o'tdi. Qoy, qoy. 3 ball hozir Davron Fayziyev. Boshlanishi shichakki emas. Bo'ldi, men yutqizdim. Yo'q, yo'q. Hali imkon bor, 4-chisidan o'tdi. Bizdan taslim bo'lish yo'q, Xayrullo aka. Aha. Hop. Bravo. 2 ball. 3-2 azizlar. O'yinimiz juda shiddatli tus olib boryapti. Hayajonli daqiqalar. Mana mahoratli futbolchilarimiz Davron Fayziyev to'pni tepdi. Afsuski to'p o'zlariga kelib qaytib keldi. Afsus, afsus, afsus. Darvoza. Oh, to'siniga tegib qaytdi. Hozircha. Bu oxirgi imkoniyat edi. Shundan keyin hushtak chalamiz. Oh, afsus. Mayli, yana bitta imkon. Bo'lmayapti. 3-2 hisobida Davron Fayziyev bugun g'olib bo'ldi. Albatta bu hazil. Xayrullo aka, sizga katta rahmat. Salom aka, ko'rib xursand bo'ldik. Bu bir samimiy diydor onlari bo'ldi-da. Ijodingizga omad tilaymiz. O'zbekiston terma jamoasi chempion bo'lsin. Bizni futbolchilarimiz chempion bo'lishga munosib. Shuncha harakat qilishyapti, shuncha yurtimizda ularga imkon berilyapti, shart-sharoit yaratilyapti. Biz niyat qilamizki, har bir o'yinni mana shunday zavqli, ehtiroslar bilan sharhlab, eng muhimi quvonchli xabarlarni yetkazish doimo nasib etsin. Rahmat, taklifingiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Azizlar, biz esa dasturimizni davom ettiramiz. Unda siz insonning yuziga qarab